24 yoshli Kimberly Jackson klinikaga keladi va u doktor Richard Diriondan qo'lidagi og'ir jarohatni davolashini so'raydi. Shifokor bemorning qulayligi uchun unga narkoz berishini aytib, qizni hayratlantiradi. Lekin Kimberly xushini butunlay yo'qotmaydi. Chala uyquda Richard uni qanday zo'rlaganligini his qiladi. Biroq qiz o'ziga kelganida shifokor bularning barchasi kuchli dori vositalaridan kelib chiqqan gallyutsinatsiya ekanligini tushuntiradi. Kimberly nimadir noto'g'ri ekanligini his qiladi va antital klinikaga boradi. U yerda ginekolog namuna olib, bemor tanasining intim qismida begona DNA topilganligini aytadi. Qiz politsiyaga shoshilib keladi va Richard uni zo'rlaganligini da'vo qiladi. Detektiv Murray yosh yolg'iz onaning so'zlaridan shubhalanadi, chunki ularning shahrida doktor Derin juda hurmatli shifokor edi. Sababi o'nlab tanishlariga yordam bergan, yuqori obro'ga ega. Murray hayajonlangan qizga o'sha baxtsiz kundagi barcha voqealarni tartib bilan tasvirlashini aytadi. Kimberly o'sha oqshom odatdagidek yoqilg'i quyish shoxobchasida ishlayotganini va yigiti boshqa go'zal qiz bilan uning yoniga kelganini aytadi. Shunda Kimberly xiyonatkorni musht bilan uradi va qo'lini qattiq jarohatlaydi. Keyin kasalxonaga borganida doktor Derin unga negadir jarohatini tikish uchun kuchli narkoz yuborishini aytadi. Biroq bemor xushini butunlay yo'qotmagan va xuddi shifokor unga qanday iflos ish qilganligini his qilayotgandek edi. Politsiyachilar qizning tanasida zo'ravonlik alomatlarini topmaydilar va haqiqatan ham bu gallyutsinatsiya bo'lgan degan qarorga kelishadi. Kimberly o'z qarorida turib oladi. Shu sabab Murray Richardni so'roq qilish va DNA testini o'tkazish uchun kasalxonaga ofitser Kristenni yuboradi. Kristen Richardni eski tanishlaridek kutib oladi, chunki uni xotinini davolagan edi. Kristga shifokorga vaziyatni tushuntiradi. Shifokor hech narsani tan olmaydi va ofitserga probirkadagi qon namunasini beradi. DNA testi laboratoriyada o'tkaziladi, lekin Richardning DNA'si Kimberlyning tanasidan topilgan DNA'ga mos kelmaydi. Kriski Kimberlyning 7 yoshli qizi Lizani maktabdan olib qaytayotganida uchratadi. Ofitser qizga baland ovozda DNA egasini yigitlari orasidan qidirishini maslahat beradi. Kimberly qizning sinfdoshlarining yonida yoqimsiz gaplar eshitganligi uchun jahli chiqib politsiya bo'limiga shoshiladi. U yerda Murrayga Kristi bilan Richard do'st ekanligini aytadi. Shu sababli shifokor o'zini qonuni ofitserga berganiga ishonmaydi. Kimberly tergov ishini shaxsan o'zi tekshirishini so'raydi. Aks holda jurnalistlarga bu dahshatli voqeani aytib berish bilan tahdid qiladi. Murray klinikaga boradi. U yerda hamshira DNA testini o'tkazish uchun doktor Darionning venasidan ikkinchi qon namunasini oladi. Voqeadan keyin Kimberly vahima hujumlaridan aziyat cheka boshlaydi. Shu sababli o'zini kundalik yumushlari bilan shug'ullana olmaydi. Ikkinchi DNA tahlili tez orada ma'lum bo'ladi va bu tahlil qizni hayratda qoldiradi, chunki DNA yana mos kelmagan edi. Murray qon namunasini shaxsan o'zi boshchiligida olinganligini aytadi va shu sabab bu jinoiy ishni yopishga majbur bo'ladi. Yosh yolg'iz onaning hurmatli shifokorga nisbatan yolg'on ayblovlari haqidagi mishmishlar tez orada butun shahar bo'ylab tarqaladi. Aholi unga nafrat bilan qaraydi va Kimberly badavlat shifokorni shantaj qilib, undan pul undirmoqchi bo'lgan deb o'ylashadi. Bularning barchasi va Richardning iflos ishining asoratlari bechora ayolni aqldan ozdiradi. Shu sabab u yordam uchun psixiatrga murojaat qiladi. Kimberly qizi bilan vaqtincha qo'shni shahardagi akasinikiga ko'chib o'tadi, chunki o'zini uyida qolishini iloji yo'q edi. Lekin akasi ham shifokorni bunday qilishiga ishonmaydi. Yolg'izlik va umidsizlikdan charchagan singil hamma narsani aniq eslaydi. Qiz akasidan xafa bo'ladi va hatto yaqin insoni unga ishonmayotganligidan qattiq qiynaladi. Bir kun Kimberly qiz va uning dugonasi o'rtasidagi suhbatini eshitib qoladi. Liza bu yerga ko'chib o'tganliklarining sababi onasi hech kim ishonmaydigan g'alati hikoyani o'ylab topganligini aytadi. Bu gaplar har qanday vaziyatda ham haqiqat izlashga harakat qilayotgan Kimberlyni tamom qiladi. Qiz politsiya bo'limiga qaytadi
Lekin Myure ishni qaytadan ochish uchun jiddiy dalillar keltirish kerakligini aytadi. King Kimberly Dr. Derinni aybiga dalil topish uchun shaxsiy detektiv O'Rinni yolladi. Richard o'zini juda ehtiyotkor tutadi va o'ziga soya soladigan hech qanday harakat qilmaydi. O'Rin shifokorning DNA namunasini olishga harakat qiladi, lekin natija bo'lmaydi. Kimberly umidsizlikka tushadi va Dr. Derin bilan bir klinikada ishlaydigan hamshira Heather bilan uchrashadi. Kimberly hamshirani unga yordam berishiga ko'ndirish uchun ko'p harakat qiladi. Heather Kimberly'ga Richardning barcha bemorlarini ro'yxatini beradi va Kimberly ulardan faqat bir marta shifokorga tashrif buyurib, negadir boshqa tashrif buyurmaganlarni tanladi. Chunki ular orasida o'zini zo'ravonligidan qo'rqib ketgan qurbonlar bo'lish mumkinligiga ishonadi. Kimberly Dr. Derin bilan uchrashgan qizlarning uyiga keladi, lekin qizlar gapirishdan bosh tortadi. Bu harakat Kimberlyning taxminlarini tasdiqlaydi. Ko'p o'tmay, Heather Kimberly'ga Richard so'nggi paytlarda bezovtalanayotganligini va hamkasblari orasida doktor shaharni abadiy tark etmoqchi ekanligi haqidagi mishmishlar tarqalganligini aytadi. Kimberly politsiya bo'limiga borib, Myurega hammasini aytib beradi. Qizning qattiqligi politsiya boshlig'ini e'tiborini tortadi va u haqiqiy maniakni o'z hududida qo'lga tushirishni o'yladi. Lekin afsuski, jiddiy dalillarsiz doktor Derionning ishini qayta ochish mumkin emas edi. Shu sababli politsiya oxirgi DNA testini o'tkazish uchun doktorni uchastkaga chaqiradi. Shifokor uning tomiridan qon olishlarini so'raydi. To'g'ridan to'g'ri DNA namunalari 3-chi marta ham hech qanday moslikni ko'rsatmaydi. Politsiya boshlig'i qo'llaridan kelgan hamma narsani qilganliklarini aytadi. Lekin Kimberly bu safar ham Richard aldaganligini aytadi. Ular Kimberlyning qat'iyatiga qoyil qolishadi. Lekin kutilmaganda politsiya bo'limiga shifokorning boshqa qurboni kirib keladi. Politsiya sud zalida ayblanuvchi sifatida topilgan Richardga qarshi jinoiy ish boshlaydi. Sudyaning ko'rsatmasi bilan shifokor yana bir nechta DNA testlarini o'tkazadi. Laboratoriya mutaxassislari gumonlanuvchining tuprigini, sochlari va qonini namuna qilib olishadi. Bu safargi natijalar Kimberlyning tanasidagi topilgan namunaga to'liq mos keladi. Richard bu hammasi uyushtirilgan deb ta'kidlaydi, lekin politsiya shifokorni og'ir jinoyatda aybdor deb topadi. Darien o'z aybini tan olmaydi, lekin 3 marta qayta-qayta o'tkazilgan DNA testi uni aybdorligini tasdiqlaydi. Chunki doktor oldingi testlarni DNAni aldash uchun o'z terisiga venaga o'xshash probirkada birona qonini o'rnatib olgan edi. Sud ishi tugashi bilan Kimberly yengil nafas oladi va qarindoshlari qizning qat'iyati tufayli maniakni nihoyat qamoqqa olinganligi bilan tabrikladi va shu nuqtada film o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, biz sizlar uchun doim eng reytingi baland va qiziqarli filmlarni taqdim etmoqdamiz. Shu sabab siz mehnatimizni qadrlasangiz, shahona likingiz bilan bizni qo'llab-quvvatlab qo'ying. Eng muhimi esa doim oila a'zolaringizni baxtiga sog' va salomat bo'ling.